Maksadımız tibbiyotda dolzarb bo'lgan mavzularni chet el sara adabiyotlaridan foydalangan holda ona tilimizda tomoshabinlarga yetkazishdan va shu orqali o'zbek tibbiyoti rivojiga salmoqli bo'lsa-da o'z hissamizni qo'shishdan iborat. Kamera. Qani yana bitta qilingchi. Akat singita. Videolarim. Qiyinlik. Kecha. Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi video darsda nefrotik sindrom mavzusini davom ettiramiz va bugun sizlar bilan MCD, ya'ni minimal change disease to'g'risida gaplashib o'tamiz. Dastlab bu kasallikni sinonimlari bilan tanib chiqadigan bo'lsak, minimal change disease, ya'ni buni tarjima qiladigan bo'lsak, minimal o'zgarishlar bilan kechuvchi kasallik. Болезнь минимальных изменений. Yoki boshqacha qilib minimal o'zgarishlar bilan kechuvchi nefropatiya, lipoid nefroz nom bilan ham mashhur hamda podocit oyoqchalarining kasalliklari ham deb nomlanadi. O'tgan video darslarimizda biz demak nefrotik sindromni birlamchi hamda ikkilamchi turlarga bo'lgandik. Birlamchi turni eng asosiy demak bolalar uchrovchi turi bu MCD hisoblanadi va epidemiologik jihatdan demak 90% holatda bolalarda MCD uchrar ekan, a kattalarda esa bu nisbatan kamroq 10-15% ni tashkil etadi. Aynan bolalarda ko'p uchrovchi yosh 2 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan davr demak shu kasallikka uchrash statistikada eng yuqori foizni tashkil etar ekan. Xo'p, endi sizlar bilan kasallikni turlar to'g'risida gaplashib o'tamiz. Bu kasallikimizni o'z navbatda birlamchi hamda ikkilamchi turlari mavjud bo'lib, birlamchi turi idiopatik hisoblanadi, ya'ni etiologik omillar rivojlanishi, uning patogenezi unchalik ham aniq emas. Shu sababli biz buni idiopatik deymiz, lekin bunga sabab bo'luvchi bir nechta triggerlarimiz bor. Ya'ni kasallik kelib chiqishida ishtirok etuvchi qo'zg'atuvchilar deb atasa ham bo'ladi. Masalan, allergiyasi bor bemor uchun trigger bu havodagi changlar, ifloslanish. Xuddi shunday bu kasallikning ham bir nechta triggerlari bor. Buni biz demak sizlar bilan hozir mnemonika orqali bemalol yodlab olamiz. Demak 4 i mnemonikasidan foydalansak bo'ladi. Birinchisi i bu idiopatik, ikkinchi i bu infeksiya, uchinchi i immunizatsiya va to'rtinchisi immun stimul hisoblanadi va bular demak birlamchi MCD ning turlari hamda uning yuqorida biz aytib o'tgan triggerlari hisoblanadi. Idiopatikka ta'rif berib o'tdik, infeksiya, ya'ni infeksion etiologik omillardan keyin rivojlanadi. Ayniqsa bolalarda yuqori nafas yo'l infeksiyalaridan keyin rivojlanish aniqlangan. Immunizatsiya, ya'ni bu bolalarda o'sha o'tkazilgan vaksinatsiya bilan bog'liq. Vaksinatsiyadan keyin nefrotik sindromni ayniqsa MCD ni uchrash foizi demak yuqori ekan va keyingisi bu immun stimul hisoblanadi. Ya'ni masalan, ari chaqqanda misol qilib immun stimul sifatida aytishimiz mumkin. Mana shu holatlardan keyin minimal kasalliklar bilan kechuvchi nefropatiya rivojlanishi mumkin. Bu demak birlamchi turlarga kirardi. Endi ikkilamchi turi to'g'risida gaplashib o'taydigan bo'lsak, ikkilamchi turi demak limfoma hamda MPVS dori vositalarini qo'llaganimizdan keyin rivojlanishi mumkin. Limfomadagi mexanizmi nima bilan bog'liq? Bunda demak T hujayralari tomonidan ishlab chiqarilgan sitokinlar aynan podotsitlarni shikastlanishi bilan ro'y beradi. Ya'ni bu yerda podotsitlar shikastlanishi manfiy zaryadni kamaytiradi hamda glomerulyar barierni o'tkazuvchanligini oshirib, siydik orqali oqsillarni hamda lipidlarni chiqarib yuboradi. Va biz ko'p qo'llaydigan yallig'lanishga qarshi dori vositalarimiz ham demak xavfli ekan, ular ham ikkilamchi ravishda nefrotik sindromni MCD variantiga olib kelishi mumkin.
Demek kasallik keçişi, klinik keçişini görüp çıkaydıken büsek, olduğun video derslerimizi ayıp edilmiştik. Bu yerden hem proteinlik mnemonikasına doğru geledi, yani proteinuriya böledi, lipid up, lipidler muhtarının artışı, şiş rojlanışı, albuminin muhtarı kemayışı, hem de kolesterinin muhtarı artışı. Şimdi kasallik diagnostikasına toxtalaydıken büsek, birinci nöbette bemordan to'liq analiz yığışımız gerek. Bunda oldun kasallangan mı yok mu, qanday kasallan o'tkazgan shu vaqtgacha va qanday doğru preparatlarni qabul qilganligi biz uchun juda muhim. Chunki yuqorida biz MPVS doğru vositalar ta'sirida ham kelib chiqishini aytib o'tgan edik. Demak, qonda va sidikdagi analizlar mana shu demak mnemonikada ham ko'rishimiz mumkin, ya'ni sidikda proteinlar paydo bo'lishi, sidikda lipidlar paydo bo'lishi, lipid silindrlari paydo bo'ladi. Bundan tashqari qonda demak proteinlar miqdori kamayib ketishi, lipidlar miqdori ortib ketishini ko'rishimiz mumkin. Yorug'lik mikroskopiyasida demak glomerula kanalcha interstitsiy hamda qon tomiridagi o'zgarishlarni ko'rishimiz mumkin. Demak bu yerda glomerulada yorug'lik mikroskopiyada o'zgarishlar yo'q, kanalchaga xos o'zgarishlar bu yerda lipidlarni ko'rishimiz mumkin. Lipid tanachalarini shu sababli bu kasallikni sinonim sifatida biz lipoid nefroz deb atadik. Bu kasallikni eskicha nomi, lekin hozirda ham saqlanib qolgan lipoid nefroz deganda biz aynan minimal change disease kasalligini tushunishimiz kerak. Demak, kanalchalar aytib o'tdik, yog'lar ko'rishimiz mumkin interstitsiyada. Demek buyrak interstitsiyada biroz shishni kuzatishimiz mumkin va qon tomirlar hech qanday demek zarar ko'rmagan. Demek glomerula holati yaxshi ekan. Interstitsiyada biroz shish aniqladik, qon tomir holati ham yaxshi, kanalchada demek yog' aniqlanar ekan. Endi elektron mikroskopda ko'rganimizda glomerular bazar membrana strukturasi buzilmagan, ya'ni butunligi bunda ham saqlangan va podatsitlarda o'zgarish kechadi. Va bu yerda o'zgarish aynan sitokinlar ishtirokida amalga oshadi va sitokinlar tomonidan podatsitlarni shikastlanishi manfiy zarar kamayish hisobidan bizda o'sha proteinuriya rivojlanadi va bunda demak sutka davomida chiqib ketuvchi proteinlar miqdori 3.5 gram va undan yuqori ko'rsatadi. Demak bu sutkalik doza 3.5 gram ekan. Immunofluoressensiyada biz ko'rishimiz mumkin. Immunofluoressensiya o'zi qanaqa metodida? Bunda immunoglobulinlarni hamda komplement sistema oqsillarini kuzatishimiz mumkin edi. Bu kasalligimizda esa kasallik patogeniz aytib o'tganimizdek, sitokinlar bilan bog'liq bo'lganligi sababli bu yerda immunofluoressensiya manfiy qiymatni beradi. Va kasallikni endi davolanishini ko'rib chiqadigan bo'lsak, asosiy preparat bu glukokortikosteroidlar hisoblanadi va glukokortikosteroidga nisbatan birlamchi kasallikni turi juda yaxshi javob reaksiyasini berib va kasallik prognozi yoshlar uchun, ya'ni yosh bolalar uchun juda yaxshi, hech qanday buyrak yetishmovchilikka yoki buyrakning boshqa sumkali kasalliklarga o'tib ketmaydi va to'la qonli demak davolashimiz mumkin ekan. Shu bilan MCD kasalligi to'g'risida gaplashib o'tdik. Bu videolarni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Kanalimiz rivoji bir-biridan manfaatli videolar to'xtovsiz ravishda chiqishi uchun kanalga obuna bo'lishni hamda yaqinlaringizga ulashishni unutmang. Sizning like'laringiz va izohlaringiz lavhalarimizni ko'pchilikka yetib borishiga xizmat qiladi. Sizning sarflagan bir necha soniyangiz nafaqat kanalimiz, balki tibbiyotimiz rivoji uchun qo'shgan ulkan hissangiz bo'lishi mumkin. Endigi navbatda do'stlar, fokal segmentar glomerula skleroz to'g'risida gaplashib o'tamiz. Nega bunday nomlanganini mavzu davomida demak to'xtalib o'tamiz. Dastlab kasallikning turlariga to'xtalaydigan bo'lsak, ular ham o'z navbatida birlamchi hamda ikkilamchi turlariga bo'linadi. Birlamchi turiga misol qilib biz idiopatikni keltiramiz va buning aniq demak etiologik omili mavjud emas. Endi ikkilamchi turlari infeksiya, dori vositalaridan keyin yoki Hodgkin limfomalardan keyin yoki autoimmun kasalliklardan keyin rivojlanishi mumkin.
Demak, infeksiyalarga misol qilib biz gepatit B dan keyin yoki VIH infeksiyasi, ya'ni OIV infeksiyasidan keyin o'sha nefrotik sindrom, ya'ni fokal segmentar glomeruloskleroz rivojlanishi mumkin ekan. Bundan tashqari dori vositalar ta'sirida va bulardan eng xavflisi va eng kuchlisi gerain natijasida kelib chiquvchi hisoblanar ekan. Bundan tashqari biz ko'p foydalanadigan NPVS, ya'ni yallig'lanishga qarshi nosteroid dori vositalarimiz ta'sirida ham vujudga kelishi mumkin. Bundan tashqari arterial qon bosimini tushirishda qo'llanadigan APAP inhibitorlarimizdan bo'lgan captopril hamda tarkibda oltin, autum, ya'ni oltin saqlagan preparatlar ham, demak, bu kasallikka olib kelishi mumkin. Bundan tashqari aytib o'tdik, Hodgkin limfomasi hamda autoimmun kasalliklaridan bu sistemali qizil bo'richa sistem lupus eritematozus hisobidan vujudga kelishi mumkin ekan. Kasallik patogenezini ko'rib chiqadigan bo'lsak, demak, fokal segmentar glomeruloskleroz. Demak, sizlar bilan dastlab mana shu so'zlarga ta'rif beradigan bo'lsak, demak, kasallik, ya'ni koptokcha zararlanishi hajmiga qarab bir nechta nomlar bilan aytiladi. Bu demak, ko'rib turganimizdek, global, segmental, diffuz hamda fokal ravishda bo'lishi mumkin. A suratda global tasvirlangan, ya'ni bu yerda global deganda butun jahon nazarda tutiladi, masalan, global isib ketish. Bu yerda esa global deganda butun koptokcha zararlanishi tasvirlangan. Segmental bo'ladigan bo'lsa, bu ma'lum bir qismi, ma'lum bir segmenti zararlangan bo'lib, qolgan qismlari shikastlanmagan holatda bo'ladi. Diffuz. Diffuzni ko'rib turganimizdek, bu yerda ko'plab o'sha koptokchalar tasvirlangan, ya'ni bu yerda koptokcha zararlanishi ikkala buyrakni ham olgan bo'ladi. Ikkala buyrak ham diffuz ravishda to'laqonli zararlangan bo'ladi va fokal degani bu, demak, uchoqli, ko'rib turganimizdek, uchoqli zararlanishi bilan namoyon bo'lar ekan. Endi kasalligimizga to'xtalaydigan bo'lsak, nomini yana bir bor eslaymiz. Demak, fokal segmentar glomeruloskleroz. Ya'ni bu kasallikda skleroz hamda galinoz jarayonlari ham birgalikda kechadi. Skleroz nima degani? Skleroz biriktiruvchi to'qimani haddan ziyod o'sib ketishi. Buyrakda biriktiruvchi to'qima sintezida, ya'ni ekstra matrix komponentlari bunda ishtirok etadi, bizda kollagen va mana shu haddan ziyod kollagen sintezlanishi hisobidan skleroz jarayonlarini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari galinoz vujudga keladi. Galinozga sabab buyrak koptokchasi, ya'ni glomerular barier o'tkazuvchan bo'lganligi sababli har xil oqsillar, demak, glomerulada o'tib yig'ilishni boshlaydi. Glomerulada va buni biz galinoz deb ataymiz. Endigi navbatda kasallik klinikasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu yerda noselektiv proteinuriya bilan namoyon bo'ladi. Oldingi kasalligimizda, ya'ni MCD'da biz gaplashib o'tgandik, u kasallik uchun xos bo'lgan selektiv proteinuriya, ya'ni nisbatan ko'proq selektiv ravishda manfiy zaratli oqsillarni yo'qotish bo'lganda, bu kasalligimizda esa noselektiv proteinuriya nisbatan xosroq. Hamda bu kasallikda MCD'dan farqli bo'laroq gematuriya bilan namoyon bo'lishi mumkin. Ya'ni qonda siydikda qon paydo bo'lishi, ya'ni eritrotsitlar hisobidan siydik rangi biroz to'qlashishi mumkin. Keyingi o'zgarish gipertenziya bo'lishi mumkin. Bu ham, demak, MCD'dan farqli bo'laroq MCD'da gipertenziya holati vujudga kelmas edi. Glukokortikosteroid terapiyasiga nisbatan MCD bilan taqqoslaydigan bo'lsak, MCD'da glukokortikosteroid terapiya juda yaxshi foyda berardi va kasallik prognozi ham ancha yaxshi, to'laqonli tuzalib ketish foizi yuqori edi. Bu kasalligimizda esa glukokortikosteroid terapiya foydasi tegadi albatta, lekin MCD bilan taqqoslaganda nisbatan pastroq effektga ega. Endi kasallik prognoziga keladigan bo'lsak, kasallik prognozi yaxshi emas. Ayniqsa bu gerainli gerain hisobidan yuzaga keladigan bo'lsa, ko'pgina hollarda 10 yil ichida bemorlarni 50% holati surunkali buyrak yetishmovchiligi kasallikka o'tib ketishi aniqlangan ekan. Bu
Dostlar, bu statistik ma'lumotlar barchasi fakt hisoblanadi. Demak, endi kasallikni diagnostika qiladigan bo'lsak, birinchi navbatda o'sha bemorning savol-javob hamda to'laqonli anamnez yiqqanimizdan keyin biz demak, instrumental metodlardan foydalanishimiz mumkin va bu holatda biz yorug'lik mikroskopiyasida nimani ko'rishimiz mumkin? Demak, ko'p tokchada gialinoz hamda skleroz jarayonlari ketayotganligini, ya'ni skleroz o'sha biriktiruvchi to'qima o'sganligi, ya'ni kollagen sintezi oshib ketganligi hisobidan, gialinoz esa aytib o'tganimizdek, oqsillar hisobidan vujudga kelgan. Elektron mikroskopda demak, glomerular bazal membrana tuzilishi o'zgarmagan, bu yerda ham o'zgarish xuddi MCD kabi, demak, podotsitlarda kechayotgan ekan, ya'ni podotsitlar shikastlanishi va o'tkazuvchanlikni oshib ketishi vujudga keladi. Va buning natijasida nafaqat oqsillar, balki lipidlar, lipid silindrlari sidikda chiqishi mumkin ekan. Endi immunofluorescent metodda ko'rganimizda bu yerda non-specific immunoglobulin M hamda komplement sistemaning C3 oqsillarini ko'rishimiz mumkin. Endi kasallik davolanishga keladigan bo'lsak, bu holatda arterial gipertenziyasi bor bemorlarda biz APAP inhibitorlardan foydalansak bo'ladi. Bundan tashqari glukokortikosteroid terapiya, prednizolondan demak foydalansak bo'lar ekan. Shu bilan nefrotik sindrom videolarimiz o'z yakuniga yetdi.